Assalomu alaykum hamyurtlar. Mana xudo xolasa Moskva shahridan chiqqan avtobusimiz mana metro Kotelnikiga yetib keldi, aka ukalar. Yo'l bo'yida xudo xolasa odamlar tushiryapmiz metroga yaqin joyda. Aka ukalar, kimnidir dokumenti yo'q bo'lsa yoki Золотой Koronadan qarz bo'lsa ham, обязательно yordam berib olib ketamiz. Bemalol kelib telefon qilib bog'lanishlar mumkin, aka ukalar, tanlovda adashmanglar. Sankt-Peterburg, O'zbekiston, Moskva, Toshkent, Moskva, Buxoro. Kimda kim ketadigan bo'lsa, bemalol ishonchnomalar qo'yamiz, telefon qilib bog'lana olasizlar mana. Akalar, Piterga bormi, Piterga? Kelinglar mana Piter. Mana akalarimiz hozir opalarimiz kutib olib. Akalar, mana xudo xolasa akalarimiz tushyapti, bemalol telefon qilib bog'lanaverasizlar, tanlovda adashmanglar. Muhimi aka, sifat. Avtobus narxlari hozirgi данный.